Yangi 2021 2022 o'quv yili yaqinlashgani sari ota-onalar ko'ngliga xavotir va savollar paydo bo'lgan. Yangi o'quv yilida maktab o'quvchilari uchun ta'lim qanday ko'rinishda davom ettiriladi? Xalq ta'limi vazirligi axborot xizmati rahbari Laylo Rustamova vazirlik tomonidan tashkil etilgan brifingda shu va mavzuga doir savollarga javob berdi. Shu kunlarda koronavirus infeksiyasi aniqlangan insonlar orasida afsuski maktab o'quvchilari ham bor. Shu bois Xalq ta'limi vazirligi axborot xizmati rahbari Laylo Rustamovaning ma'lum qilishicha, ayrim maktablar karantinga yopilishi mumkin. Xalq ta'limi vazirligi yangi 2021-2022 o'quv yilida maktablarda dars jarayoni gibrid shaklda davom ettirilishiga tayyorgarlik ko'rayotganini ma'lum qiladi. Bunda maktabda yuzaga keladigan vaziyatga qarab, sanitariya-epidemiologiya nazorati markazlari taklifiga asosan, mahalliy kengashlar qarorlariga ko'ra ayrim maktablar karantinga yopilib, masofaviy tizimga o'tkazilishi mumkin. Bunday holatlarda o'quvchilar ta'limni vaqtincha masofaviy shaklda uydan davom ettiradi. Masofaviy ta'lim tizimiga o'tkazilgan maktab o'quvchilari onlayn maktab loyihasi orqali darslarni o'zlashtirishi mumkin bo'ladi. O'quvchining masofadan ta'lim olishiga imkoniyat yaratish maqsadida Milliy teleradiokompaniyaning telekanallari orqali onlayn maktab loyihasi doirasida efirga uzatilayotgan darslar davom ettiriladi. Shu o'rinda Xalq ta'limi vazirligi an'anaviy ta'limni to'liq tiklanishi uchun barcha tizim xodimlarini vaksina olishlarini so'rab qoladi.